Chap qo'l og'rig'i har doim ham yurak emas. Chap qo'lingiz og'ridi. Darrov yurakni o'ylaysizmi? To'xtang. Men sizga 3 xil farqni ko'rsataman. Birinchi savol. Harakatga bog'liqmi? Qo'lni bursangiz yoki ko'tarsangiz og'riq bo'lsa, og'riq kuchaysa, bu ko'pincha mushak yoki bo'g'im hisoblanadi, yurak emas. Ikkinchi savol. Bosganda og'riydimi? Barmoq bilan bossangiz og'riydigan bo'lsa, bu yurak og'rig'i emas. Bu yurak og'rig'i bunday bo'lmaydi. Yurak og'rig'i boshqacha. U jismoniy zo'riqqanda odatda paydo bo'ladi. Keyin ko'krakdan boshlanib qo'lga tarqaladi. Sovuq ter chiqadi va nafas qisishi yuzaga keladi. Demak, qo'lning o'zi og'risa ko'pincha xavfsiz. Lekin ko'krak, qo'l bilan og'riq sovuq ter bilan birga chiqadigan bo'lsa, bu jiddiy signal. Saqlab qo'ying, kerak bo'lganda vahima o'rniga bilim ishlaydi.